bizning davrimiz. Atimi emas, boshqa kunimi emas. Dal hozirning o'zi. Nurg'un odam dunyoni, hukumatni va boshqalarni o'ziga qarzdor o'ylaydi. Amaliyotda hech kim bizga qarzdor emas. Hayot bizga berilgan sovg'a. Agar biz bu sovg'adan unumli foydalanmasak, o'zimizni emas, butkul insoniyatni ko'zga ilmagan bo'lamiz. Men quloq sedim. Jo'shqin tarbiyalar sizga ilhom bo'lsin. Mazkur videoni Xinjiang tasavvur tor texnik cheklik şirketi alohida qo'llagan. Ko'pchilik yaxshimisizlar? Men bir kino cho'lpini bu yil 51 yoshga kirdim. Biroq men texi botulizm tayoqcha bakteriyasi uradigan bosqichga kelmadim. Shundoq bo'lgan ekan, men mayli film ichida bo'lsin yoki sirtida bo'lsin 21 yosh oltimni saqlab kelyapman. Shuning bilan birga men orzu savdosi qilaman. Millionlagan hindistonliklarga muhabbatimni yetkazaman. Ular meni bu dunyodagi eng yaxshi oshiq deb bilishadi. Amaliyotda men undaq emas, biroq men ko'pchilikning mushunda xato tushunishini xohlayman. Men yana bugun bu yerda o'tirgan ko'pincha kishilarning mening filmimni ko'rib baxmaganligini anladim. Buning uchun sizlardan afsuslanyapman. Shundaq, men de sal o'zimga mabtun bo'lish xohishi bor. Kino cho'lponlarini bosh-boshliqdek his qiladigansizlar. Balkim bu kirs bilan Julia'ning meni kelgusidagi sizlar haqida parang qilib berishga taklif qilishidagi sababdir. Lekin men yana hozir sizlarga o'zim haqida parang qilib beray. Chunki men shuningga ishonaman, odamiylik menga bak o'xshaydi. Shundaq. Xuddi bir qayrib ketayotgan kino cho'lpinning bir tarafdan atrofidagi yangi shaylarning xirisiga qarshi tursa, yana bir tarafdan o'zining o'rganish usulining to'g'ri yoki xatoligini o'ylash kerak bo'lganga o'xshash. Yana amal qilib sirtqi qiyofatimni kelishgan chiroyli saqlashim kerak. Men Hindistonning Yangi Dehlidagi bir musofirlar lagerida tug'ilgan. Mening dadam bo'lsa bir erkinlik jangchisi edi. Onam bo'lsa boshqa onalarga o'xshashla qaysar edi. Anglamoqqa xuddi ibtidoiy odamlardek bilinadi. Biz hayot qilish uchun jafo chekdik. Men 20 yoshga kirganda dadam va onam o'lib ketdi. Hozir shu ishlarni ancha esimga olmaydiganligimni tan olaman. Biroq dadam o'lib ketgan shu oqshom yodimda. Bizni bir qo'shnimiz doktorxonaga olib borgan edi. To'g'ri, doktorxonaga. O qo'shnimiz o'z-o'ziga so'zlab, odam o'lib ketsa qog'il bo'lmaydi deb qo'yib, ondan qorong'ida yolg'izlik g'oyib bo'ldi. O chaqda men 14 yoshda edim. Men dadamning meyitini orqa o'ringa qo'ydim. Anam yandagi o'rindiqda o'tirdi. Men mashinani haydab doktorxonadan uyga qarab bordim. Anam bir hazo yig'ilib aytgandan keyin menga qarab, "Bolam, sen qachon mashina haydashni o'rganding?" deb so'radi. Men o'ylanib olib, onamga mundaq deb javob berdim. "Hozir o'rgandim ana." Shu kuni kechdan boshlab odamiylik balog'at yetish mazgiliga qadam qo'ygandek, men yashashning asosli usullarini o'rganib oldim. Rostni aytganda, amaliyotda turmushning har xil ramka va qiliblarini o'rganish tas emas. Ish qilib, yeningdan nim bo'lsa shuni yeysan, haq nima qildi shuni qilasan. Men ilgari seliyak degan so'zni texi bir ko'ktatning ismimi ekan deb ekanman. Go'sh yemaydiganlarni planetlar aro urush filmidagi Volkan millati bilan o'xshash deb bilyapti ekanman. Men texi hamma kishini tunji qatim uchirishga chiqqan qizchaq bilan to'y qiladi deb o'ylaydim. Mashinaning karburatorini yasashni bilsaklar, mashina yasash mutaxassisi bo'lamiz deb o'ylaydim. Yana texi inglizchadagi gay hamjins so'zini xushalliq deb o'ylabdi ekanman. Qiz hamjinslar lesbian so'zini bo'lsa Portugaliya poytaxti Lisabon deb o'ylaydim. Bo'ldi, temadan chetnab ketmay. Biz bir kollektivlashgan dunyoda yashaymiz. Bular ota-bobolarimizning qon ter badiliga kelgan. Bizning panohlanishimiz uchun. Biz shuni ishonamizki, hukumat cho'qim xalq uchun go'zal kelgusi yaratish qilishyapti. Fan texnika bo'lsa logikaga to'yingan narsa. Olma asli bir oddiy meva edi. Avval havo tarafidan ishlab etilgan, anda Newtonning kallasiga tushgan texnika hozirgi jobisining bir qismi emasdi. Arximedning unlik ovozda men bildim deyishi amaliyotda ko'chaga chiqib yalang'och yugurishining bahonasi edi. Siz xizmat uchun o'zingiz xon, o'zingiz bek. Ko'pchilikning ko'p qismi sizga aytdi do'stona bo'ladi. Ko'chishim faqat bir so'z edi. Sibiriya axtornisining davlat chegarasidan uchib o'tishni ko'rsatdi, balki musofirlar emas. Texmi muhim bo'lgani, siz o'zingiz bo'la olasiz. Demakchi bo'lganlaringizni deya olasiz. Uningdan keyin men 30 yoshlarga yaqinlashgan vaqtimda qaynoq ham taraqqiy qilgan Bombay shahriga ko'chib keldim. Mening hayotim insonlar sanoat inqilobiga qadam qo'ygandek ajoyib, g'aroyib o'zgarishlar bilan to'ldi. O'zgarishchan shahar muhitida yashash uchun hamma o'xshamaydigan bir xil o'zgardi. Men dunyoning har qaysi joylaridan kelgan kishilarni uchratdim.
O'xshamagan iriq, o'xshamagan chiroy, jinis, boylik. Mening qimmat qarashim o'zgarishga boshladi. Sizning kasbingiz o'zingizni izohlaydigan o'lchamga aylandi. Hamma narsa shundoq obyektivlikka o'zgardi. Hamma tuzum men uchun ishonchlik bo'lmay qoldi. O'zgarganlikdan odamlarning xilma-xilligini tushuntirish tasga tushdi. Uning ustiga insonni to'xtamasdan ilgirlashga muhtoj bo'ldi. O'y xiyollarimizni erkin azodi bo'lib tarqalish sur'atimi bag'ansira tezlashdi. Men insonlar yaratgan yangilik va hamkorlik mo'jizalarini beshimdan o'tkazdim. Men barliq qo'llash va manbaga erishgan vaqtimda ular meni darajadan tashqari cho'lpon o'rniga ishtadi. Men o'zimning qalbiga yaqinlayotganligimni his qilishga boshladim. 40 yosh vaqtlarimda o'zimni xuddi bulutning ustida yurgandek, hammaga qobildek his qildim. Bilisizlar, men hozirgacha 50 dan ortiq film, 200 dan ortiq qistirma naqsh usul ishildim. Malayziya menga cho'ng unvon berdi. Fransiya menga eng yuqori fuqarolik sharifi berdi. Gerçi hozir qadar u unvonning ismini o'qiyolmasam. Kechirgan Fransiya, biroq yana menga mush unvonni berganiga rahmat. Biroq uningdan cho'ng erishgan sharifim men Angelina Jolini uchratdim. Gerçi qisqagina 2,5 sekund bo'lsin. Lekin meningcha u cho'qim bizning bir yerda uchirish bag'rimizni esida saqlaydi. Bo'ldilar, balki esida yo'qdir. Men burun Hanna Montana bilan birga kechki tomoq yegan. Gerçi u davomli menga dumbisni qilib o'ltirgan bo'lsin. Xuddi deganimga o'xshash Mayledin Joligacha mening ishim yuqori nuqtaga chiqdi. Odamiylik shunga agishib ketyapti. Bu oltin davrlarda men va inson tabiati taraqqiyoti o'xshash yuqori nuqtaga chiqdi deya olmayman. Uningdan keyingi o'zgarishlarni haminglar bilasizlar. Internet paydo bo'ldi. Men 50 yoshga qadam qo'ydim. Hem asta-asta Twitter o'ynashga boshladim. Ondan kasb sirtidagilarning mening ichki dunyoyimni bilishga qiziqishini yoki men ishongan mo'jizalardan huzur olishni umid qildim. Lekin ish men o'ylagandek bo'lmay qoldi. Biz o'zimiz o'ylagan o'y va orzularimizni internet bilan birga tarqaladi deb o'ylab qopdik. Lekin o'ylamagan yerdan ashu koni qilibdan chiqmaslik, uzilish nazariyasi va tushuntirish, erkinlik va ideya inqilobiga agishib davomli birlikda mengiyverdi. Men degan har bir jumla so'z o'xshamagan usullar orqali tushunildi. Men qilgan har bir ish mayli yaxshi yoki sat ish bo'lsin, butun dunyo tarafidan munozara qilish yoki hukm qilinishga boshladi. Men texnik baxmagan yoki so'zlab baxmagan gaplarmi o'xshash taqdirga duchor bo'ldi. 4 yil ilgari ayolim Gauri ikkimiz 3-bolani tepishni qaror qildik. Oqibat to'g'ri bo'lsa, uni cho'ng o'g'lim Aryan xonning bolasi deb yurishdi. Mening cho'ng o'g'lim u 4 yil ilgari Aran 15 yosh. To'g'ri deyilishicha, u Ruminiyada qiz do'sti bilan xufiyoni ko'rishib topgan bolasimish. Yana texi bir saxta qisqa filmni tarqalgan. Bu ishdan uydagilar intayin bearam bo'ldik. O'g'lim hozir 19 ga kirdi. Navbat siz unga salom qilib hay desingizmi, u darhol birodar, mening texi Yevropa pravam yo'q deydi. Shundoq. Bu yangi dunyoda asta-asta rost yolg'onni farqlantirmak tasga tushyotdi. Shuning bilan men o'zim bo'lsam bo'lmaydi ekan, xohlagancha o'zimning o'y fikrini yo'llasam bo'lmaydi ekan deb o'ylashga boshladim. Ham bu vaqtga odamiylikmi? Menga o'pmi o'xshash. Men bilan birga o'tir yosh kirisiga qadam bosdi. Odamiylik menga o'xshash bir turkum payloqchilar tarafidan qo'g'lab yuriladigan bosh personajga aylandi. Men hamma narsani setishga boshladim. Chashmadan tortib dizel generatorigacha. Odamiylik bo'lsa hammani setilishga boshladi. Xam neftdan tortib yadro reaktorigacha. Men texi xosiyatli odamning tor kiyimini kiyib boqqan. Qayta obraz tiklash uchun. Biroq men mag'lub bo'lganimni e'tirof qilaman. Men bu yerda Shaparang palvon, O'muchik palvon va bu dunyodagi barliq darajadan tashqari palvonlarga hurmat bildiraman. Ko'pchilik eng katta olqishlarimizni ularga yo'naltayli. Chunki xosiyatli odamning kiyimini kiyib tizinib o'tirish bek azobli. Buni dabbagim kelib qoldi. Rastı bek azaplık. Şunu bilan men yeni bir usul hareketini ijod qildim. O'ylamag'an yerdan bu moda bo'lib ketdi. Agar xohlasanglar, men bu yerda bir qo'l o'ynab beray. Bu usul Longi Danis degan usul. Chennai poeziya degan filmdiki. Xohlasanglar men bu yerda ozroq o'ynab beray. Mana shunday usul, mana. Longi Danis, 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 Longi Danis. Mush usul shu. Bir mazgil alqishlangan. Haqiqatan bek moda bo'lgan. Mendan boshqa hech kim buning sababini bilmaydi. Lekin mening hozir faqat korim yo'q. Chunki dunyodagi hamma odamning menga o'xshash ketkizib qo'ydigan vaqtlari bo'ladi. Lekin men bal qo'yib etmedim.
aloqa to'rlarida o'zimning obrazini qayta tiklashga boshladim. Xuddi boshqalarga o'xshash, men uzun-uzun falsafaviy maqolalarni yo'llasam, kishilar meni ma'nilik odam deb bilishi mumkin. Ba'zida menmo tushangil bo'lmaydigan inkaslarni topshirib olaman. To'rdagi qisqartirilma so'zlardan lol, rofil degandeklarni. Yana texi mening eng yaxshi maqolalarimga Adidas degan so'zni yozib qo'yishibdi. Men texi o'zimni tantarabiya yoki Adidasga munosabat narsa yo'llab saga o'xshayman debdiman. Men unga nimishqa Adidas deb yozsan dedim. Keyin men 16 yoshli qizimdan so'radim. U darhol menga tushuntirib qo'ydi. Uning ma'nosi bo'lsa, men har kuni jinsiy munosabatni o'ylayman degan so'zning qisqartirilmasi ekan. Rost deyapman. Sizlar buni bilamsizlar. Shuning bilan men Adidas afandiga WTF degan so'zni qaytarib qo'ydim. Elimi yaxshi, menmo ba'zi qisqartirilma so'zlarni biladi ekanman. WTF. Shunda qilib mana bugun gulashdim. Bosh sizlarga bu yil 51 yoshga kirganligimni deb bagin edim. Shunda turib men yana shunday tetiqsiz qisqartirilma so'zlarni tadqiq qilib yuryapman. Sizlarga demoqchi o'g'lim, agar odamiylikning qisqagina vaqt mavjud desak, u dal hozir mavjud. Chunki hozirqisiz qaysar. Hozirqisiz umidga to'lgan. Hozirqisiz yangilik yaratıcılık va bilimga ega. Albatta hozirqisizmi cheksiz mumkinchilikka to'lgan. Shu topda bu xiyoli ammo mukammal bo'lmagan mavjudlik meni sahnaga chiqishdan burun texim jasoratli qildi. Men chiroyimga obdan ko'z yugurtdim. Shuncha kuzatgan siri o'zimni Do'samom haykal muzeyidagi haykalimga qarayotgandek his qilib qoldim. Shundaq, dal shu vaqtning o'zida men odamiylik bilan o'zim o'tirsiga muhim bir savol qo'ydim. O'zim tuzitishim kerakmi qandaq? Shundaq, sizlarga aytganimdek, men bir artist, insonlarning zamonaviy ko'rgazma ijodiydi. Mening yurtim Hindiston bo'lsa, oddiy ham nihoyat sezgur bir joy. Chunki uning mard va kengqo'rsoqligi. Hindiston asta-asta bir falokat bosgan ma'sum bolani kutilmagan yerdan orzu savdosi qilishga majbur qilib qo'ydi. Ya'ni romantikining shohiga, Bollywoodning podshohiga aylantirdi. Bu davlatning ilgari ko'rilib boqmagan tushidagi oshiqiga aylantirdi. Mana mush chiroy bilan. Shunda oldi. Mushu azroq sat va yangilik mos kelmaydigan chiroyim bilan. Chiroyim azroq benormal, lekin har ham bo'lsa unchalar qara emas. Bu qadimiy tuproqdan kelgan kishilar ularning cheksiz muhabbati bilan meni quchoqladi. Men ulardan mayli huquqliq yoki huquqsiz bo'la yoki tushkilishib ketay, turmushni texmi ma'nili qila oladigan, qila olmaydiganligimni o'rgandim. Mening qarindoshlarimdan o'rganganlarim bir hayotlik bo'lish sifatimiz bilan bir odam, bir madaniyat, bir din va bir davlatning faxri bo'lish. Amaliyotda bu reallik kishilarning qabul qilish istiki va his-tashqiga cho'nqur singib kirdi. Men yana sizni nima ta'sirlantirishidan qat'iy nazar, sizni nimaning rag'batlantirishi, nimalarni ijod qilishingiz, nimalarning sizni olg'a intildirishi, nimaning sizni umidsizlikdan qutuldirishidan qat'iy nazar, hammasi biz insoniyat biladigan eng oddiy va eng ibtidoiy hissiyot muhabbat ekanligini bildim. Yurtimdan kelgan bir mistitsizm shoiri mundaq she'r yozgan ekan. Asosiy mazmuni tovandikicha. Agar siz hindichini tushungan bo'lsangiz, chavaqchilasangiz bo'ladi. Buni esda saqlash sal qiyin. Men asosiy mazmunni tarjima qilib beray. Sen kitobdan bilim va aql o'rganasan. Ondan uni davomli tarqitib mangasan. Kashfiyot, ijodchanlik yana texnikaga. Shunda qilsam har qancha qilib insonlarning kelgusini texmi cho'nqur bilimga ega qilib bo'lolmaysan. Navoda ular qarindoshlarga muhabbat va kuyinish nazarda qarasa boshqacha bo'ladi. Bu so'zning yozilishi bo'lsa, vod prim, ma'nosi muhabbat. Agar siz uni haqiqiy tushunsangiz, uni yuragingizga o'rnatib yeting. Harakatingizga to'xtamasdan moslashtiring. Shunga men kelgusidagi sizlarning so'yish va so'yilishni qabul qila oladigan bo'lishinglarni umid qilaman. Undaq bo'lmaydi ekan, bu dunyo asli ma'nosini yo'qotadi. Hammasi shaxsiyatchilikning qurboniga aylanadi. Shunga siz o'zingizning kuchiga tayinib, yuragingizga qo'rg'on selib, boshqalarni siqib chiqarsangiz bo'ladi. Yoki siz o kuchdan foydalanib, qo'rg'onni buzib tashlasangizmi bo'ladi. Siz o'zingizga ishonchdan foydalanib, boshqalarni qo'rqitib, ularni o'zingizga shaksiz bo'ysundirsangizmi? Yoki ularni rag'batlantirsangizmi bo'ladi. Ularni ilhomga erishtirsangizmi? Yana bo'ladi. Siz energiyadan foydalanib, yadro bombasi yazsangizmi, vayron qiluvchi zulmat tarqatsangizmi bo'ladi. Yoki undan foydalanib, minglagan kishilarga yo'riqlik ato qilsangizmi bo'ladi.
Siz yana dengizlarni bulg'ab, o'rmonlarni xohlagancha kesib, ekologiyalik tamponliqni buzsingizmi bo'ladi. Yoki muhabbatingiz bilan ularni sug'urib, barliq ko'chatlarga suv manbasi bo'lsingizmi bo'ladi. Siz Marsga chiqib, harbiy gazarma qursangiz bo'ladi. Yoki echilmagan sirlar va boshqa yangi hayotliklarga hurmat qilsangizmi bo'ladi. Siz topgan barliq pullaringiz bilan urush qo'zg'asangizmi bo'ladi. Hem kichik bolalarga qoral tutqizib, ularni o'zaro qirg'in qildirsangiz bo'ladi. Yoki o pullar orqali ularga yemaklik ep berib, ochliq kelayotgan kishilarga yordam qilsangiz bo'ladi. Davlatimning menga o'rgatganidek, bir odam muhabbatning kuchiga ega bo'lsa, ilohiy kuchga ega bo'ladi. Muhabbatning shon sharifi butun jahonni yo'ritadi, hamda bu hech qanday madaniyat iznasi qolmagan dunyoni yo'ritadi. O'tgan necha kunda nurg'ulg'an talant urg'ib turgan nutq so'zligishlar bu yerda esil nutqlardan bizni bahramand qildi. Ular shaxsiy muvaffaqiyatini, yangilikini, texnikasini keldi. Pastda o'tirganlar nurg'un narsalarni bilib oldi. Bu tuhfa albatta TED-Talk programmamizga va sizlarga mansub. Ularning hammasi bizning kelajakdagi holimizni tabriklashimizga sabab bo'ldi. Lekin tantana bilan bir vaqtda muhabbat va ich og'irtish iqtidorimizni yetildirishni unutib qolmasligimiz kerak. Bu bizning qadrlashga va ifodalashga tegishli ishlarimiz. Birisimi kam bo'lmasligi kerak. Shunga men kelgusidagi sizlarga ishonaman. Cheksiz mumkinchilikka to'lgan sizga ishonaman. Hindistonda uni qaytib kelish deb ataymiz. U avlod mavjud bo'lib turdi. Bir butunlay yangi nuqtadan vaqt bo'shliq bilan sirliq o'zingizni ko'ziting. Hamda unutmangki, sizmi tasavvur qilib bo'lmaydigan yoshurun iqtidorga ega. Ham tangdoshsiz muhimlikka ega. Lekin butkul bepoyon olamda yana shundoq hech nimaga arzimaydiganda ko'rinsingizmi? Men yana haqiqatga qayta oladigan sizga ishonaman. Odamiylikning haqiqiy ma'nosini izlaydigan, bolalardek g'uborsiz qalbda butun dunyoni suydigan, yangi tug'ilgan ko'zlardek haqiqatni ko'rdigan, eng pok qalbingiz bilan orzuyingizni izlaydigan haqiqiy sizga ishonaman. Men kelgusidagi sizlarning menda qerib ketayotgan kino cho'lpiniga o'xshash bu dunyoda mavjud bo'lgan mumkinchilikka ishonib, ega bo'lgan fursatni hamda butun vujudi bilan as-hushini yo'qotgan holda o'zinglarni suydiganliginglarga ishonaman. Bu dunyo rostli sizdek erkin birining qurib chiqishiga qarashliq. Faqat sizlar uning eng muvofiq so'ygini. Shunga men ishonaman xonimlar, apandilar, mana bu ko'pchilikning kelgusidagi nishoni. Ko'pchilik rahmat. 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 Men dunyoda arzusi yo'q odam borligiga ishonmayman. Muvaffaqiyat to'g'ri nishon va orzuga ega tirishchan kishilarga mansub. Ikkilanmang, bal qo'yib o'tmang. Har qanday ishga cho'qim bir amal bor.